Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan blogger kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, bugun biz yana Sirdaryo viloyati Guliston tumani Alisher Navoiy mahallasiga yetib keldik. O'sha Odina singlimizni oldiga bir ko'rsatib o'tamiz va produkt olib kelganmiz, keyin tushirib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Charchamayapsizmi? Rahmat. Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima deydiz? Guldona. Guldona opa. Butun xalq sizni duo qilyapti. Shunaqa insonlar ko'p bo'lgani yaxshi deb. Yangasi bo'lib turib shunchalik qarayapti ekan deb duo qilishyapti. Sizga kattakon rahmat deymiz. Yana bir bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo'q. Salom deb qo'ying obunachilarga. Assalom. Qanday yaxshi ahvol? Keyin do'stlar kommentariyada ko'pchilik aytishibdi, oilaga qo'ldan kelgancha produktlar ham qilib bering. Produkt masalasida ham bari qiyin bo'layotgan bo'lsa kerak deb. Shuning uchun qo'ldan kelgancha produktlar olib keldik. Hozir tushiramiz. Va keyin kecha videomizdan keyin qaysi mana shu Guliston tumani hokimiyatidagilar kelishdimi? Hokimiyatdagilar kelishibdi do'stlar. Mahallakom. Mahallakom kelishgan. Nimaga pul to'g'irlab beramiz deyshibdi? Nima? Nima oylik? Ha, bu qizga qaraganingiz uchun qarovchi sifatida oyliklarni to'g'irlab beradigan bo'libdi. Hokimiyatdagilar kelib ancha yordam bo'lib qopti. Endi video chiqmasa kelishmaydi-da, video chiqqandan keyin mana shunaqa qayerga borsak videomiz chiqqandan keyin kelib yaxshi qaraydigan bo'lib qolishadi. O'shani video chiqmasdan oldin ham harakat qilsa bo'ladi-ku. Temir daftarga qo'yisharmikan? Hokimiyatdagilar blogerni qayerdan chaqirdingiz? Nimaga keldi deb unday demasdan o'sha video chiqmasdan oldin harakat qilish kerak. Shunaqa qiynalganlarga yordam berish kerak qo'ldan kelgancha. Endi hamma joyga endi video chiqara olmayotganlarimiz qancha? Ming-minglab qiynalgan oilalar bor. Ularga ham endi video har birtasiga video chiqarsa yordam berasizlarmi? Nima bo'lganda ham shu hokimiyat tomonidan yordam bo'libdi. Rahmat deymiz. Qo'ldan kelgancha yordam berib yuboringlar shu oilaga. Mana nonlar olib qo'yasizmi? Xudolasa temir daftarga ham kiritishsa, keyin u yoqdan ham pul tushadi. Yoqdan ham pul tushib tursa oyiga, bu oila yana qiynalishmaydi-da. Endi shu yoqqa qo'yib turamiz. Do'stlar, maksimal darajada poddeshkada bo'lib turamiz. Shu singlimizni davolatish uchun moddiy tomonlama qo'ldan kelgancha yordam berib olishimiz kerak. Shuning uchun ekranda kartalar qo'yib qo'yamiz. Har bittamiz videoni shunchaki ko'rib o'tib ketmasdan maksimal darajada poddeshka qilaylik. Qo'ldan kelgancha produktlar olib keldik. Kecha videodan keyin 2 million pul yig'ilibdi. Yana bir harakat qilib bir yordam berib yuborsak, xudo xolasa ertaga men qaytaman. Shunda yig'ilgan pullarni hammasini berib o'tib ketamiz mana shu oilaga do'stlar. Endi do'stlar, operator video olyapti. Shunaqa gaplar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Opa. Keling, yaqinroq kelavering. Oyoqqa yetib kirib yotmaylik. Bo'lmasa biz qaytamiz. Produktlar bir chetga olib qo'yasiz. Qo'ldan kelgancha endi xalq tomonidan yordam deb xalq duo qilaverasiz. Mana shu qizga yaxshi qarayvering. Ertaga xudo xolasa qancha pul yig'ilsa hammasini qo'lingizga berib ketamiz. O'zingiz dori-darmonlarga ishlatasiz. Shu qizga qarayverasiz. Hammaga rahmat do'stlar. Bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Xudo xolasa ertaga yana kelib hisobotlarni topshiramiz, pullarni berib ketamiz opamizga, shu bilan qarshiga ketamiz. U yoqda ham ko'p murojaatlar bor. Endi ularni ham chiqarishimiz kerak. Hammaga rahmat. Videoga layklarni bosamiz maksimal darajada va kommentariyaga fikrlarni yozib qoldiramiz. Sog' bo'linglar. Biz bo'lsa ketdik. Mayli, opa, sog' bo'ling. Charchamang. Xudo xolasa ertaga ko'rishamiz. Yana ketdik.